Ko'k bo'ri kezgani sarxat, itlarga talosh endi. Ko'tarilgan bosh emas, birgina quyosh endi. Uchquni sochgani ko'zlarining topingani yosh endi. Turkiy elning shiddati so'nganga o'xshayotir. Sarbadorlari qonini sellari yuvib ketganday, millat uchun jon berar alpni devlari yutganday, ulton tozlar kun sanab eyvoh shuni kutganday, elning kuni nomardga qolganga o'xshayotir. 150 yil otangni otganni og'a sanab, dili buzuq kelganning qadamiga gul qadab, yo haq deya yonganning mozoriga toshqalab, saroyingga qarg'alar qo'nganga o'xshayotir. Eldan chiqib elidan irganganlari ko'ringay, o'z tarixini o'zgadan o'rganganlari ko'ringay, g'ujur-yu zaboni o'zgarganlari ko'ringay, o'z farzanding o'zingni sotganga o'xshayotir. Kechang zavolga do'mdi, hamma tosh otib bo'ldi, sening bor nasibangni beklaring totib bo'ldi. Bugundan ku ayrilding, ertangni sotib bo'ldi, yo'l ko'rsatar mayog'ing o'chganga o'xshayotir. Burgut uchgan zovlarida quzg'un bazm etmoqda, ildizingni kavshabon to'ng'iz hazm etmoqda, yo'lingni belgilashga yotlar jazm etmoqda. Qoshiq butun qiliching singanga o'xshayotir. Kechagi yovqir nigoh bugun yerga qadalgan, vatan kutgan jasorat non topishga atalgan. Bo'yin egik, qo'l qadoq, tizzalaring qavargan, umid ko'zi yosh sho'ridan so'lganga o'xshayotir. Uyg'otay deb kelgan ul bahorlar bekor ketar, har tongda quyosh turtib, har shomda bezor ketar. Bo'g'zin yirtib shoirlar ming hayqirib xor ketar. Alloh bu xalq shu holiga ko'nganga o'xshayotir. Turkiy elning shiddati so'nganga o'xshayotir.